Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Bugun sotiladigan egizak bo'zeklarimiz bor, videomiz shu haqida bo'ladi. Bugun eslatib o'tamiz, sanamiz 15-yanvar 2023-yil. Akalar, mana shu egizak keldi. Ikkalasi ham egizak o'ta kuchli molda bolalar ekan. Bularni video obzorlari olingan joylari, egasini gaplari hamma yo'g'i Chorva Baraka Telegramda kanalimiz bor, 7 ga tashaganmiz. Video davomida videoga ulab yuboramiz enasini va yangi tug'ilgan jarayonlarni ham videoga qo'shib yuboramiz. Akalar, mana shu egizak shvedni bolalari, toza shvedni bolalari, o'ta katta enasi endi yoshidan endi to'libdi. 1 yoshga to'lib, uje 1 oy o'tibdi mana ikkalasi. Bunisi Fatima, bunisi Zuhra, mana ikkalasi bir xil. Mana rangida jicha farqi bor, lekin ikkalasi egizak. Mana pullari, lekin jupiga arzon aytamiz akalar. Jup sotamiz, xudo xolasa. Jupiga qiziqqanlar bo'lsa 11 million 500 ming so'm kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkamiz besplatni 100%. Uylarga yetkazib berish xizmatlari besplatni. Ikkalasi 11 million 500 ming so'm kami bor egizak. Tug'ilgan jarayoni isboti dalili, ishonmaganlarga egasini ham nomerini beramiz. Telefon qilib bemalol so'rab, enasigacha ko'rib olaverasizlar mana. Fatima, Zuhra. Fatima, Zuhra onajillar mana mol qilaman degan akalar, lekin tutiklari to'g'risini aytaman mana. Tutiklari o'ta dahshat mana. Ikkalasiniki ham oq yelin. Mana rasa qiziqadigan tutiklar. Oq yelin hozir nima qilib ko'rsatsam. Tutiklar ko'rinyapti shekilli, oq yelin mana. To'rtta joyda uzun-uzun. Rosa mol qiladigan onajillar mana. Ikkalasi ham 11 million 500 ming so'm kami bor. Bo'ylari biri 15. Mana yeb ichishi, sog'lig'i hamma yo'g'i joyida. Endi ko'pchilik egizak mol kerak deydi, egizak onajin kerak. Mashlari 100% egizak. Video davomida ko'rib boring, videoni oxirida tug'ilgan joylari ni videoga qo'shib yuboramiz, ulab yuboramiz, ko'rasizlar. Chorva Baraka 7 Telegramda kanalimizda olgan joylarimiz hamma yo'g'ini videolarini tashab qo'yganmiz. Mana manosi Zuhra. Dedik, endi bunisi jisman narigindan kichikroq. Manosi mana Fatima deb qo'ydik. Bunisi birinchi tug'ilgan ekan. Kattaroq, lekin arqalar mana asa korobka mana. Mana akalar, qiziqqanlarga mana omad tug'ilganda buni onasi o'ta kuchli mol ekan. Hozir videoni oxirida ko'rasizlar onasini. Nihoyatda onasi o'ta kuchli mol ekan. Birinchi tug'ishida egizak tug'gan ekan. Xudo xolasa bular ham onasiga o'xshab egizak tug'adi. Mana uje qorni aytib turibdi. Egizaklar ko'pchilik bilan bilmaydi, qorinli bo'ladi mana. Qorni jicha kattaroq bo'ladi egizaklar. Mana ikkalasini ham qorniga e'tibor bersanglar. Mana qorni osilgan mana. Mana akalar, qorni osilgan egizak tug'adi, xudo xolasa, avvalo xudolik keyin. Mana akalar, qiziqqanlar bo'lsa jupiga olaman degan akalar telefon qilaveradi. Adresimiz Andijon viloyati Marhamat tumanida. Shu egizaklarimiz, nomerimiz 90-205-21-28 nomeriga bemalol telefon qilaverasizlar. Mana o'zimiz dastavka qilib uylarga olib borib beramiz. 5 million 750 mingdan kami bor. Dastavkasi, yo'l kirasi, pattasi hamma yo'q ichida, xudo xolasa. Uylarga yetkazib beraman, mol qilaman degan akalarga tavsiya qilamiz mana ikkalasini. Mana mono Fatimasi ichi kattaroq mana. Endi bu ham zo'r bo'ladi-yu, mana. Zuhrasi ham dadil. Hozir mana sig'anchiqligiga qor hali erigan yo'q. Mana kallalar ham bir xil. Mana bemalol ko'raverasizlar. Zag'dan ham beraveramiz. Mana egizak mol qilaman degan akalarga zo'r variant. Bolachalar.
Yap. Balacan kokmuyordu. En az. Zor kesti. Yani hamması caydı. Oğlum zor kutabış. Göstereyim aslında. Birinci doğuş iftar oldu. İkincisi de üçte dönmüştü. Burada çalarken zor mu? Bugün cızla onun içmesi 42 günlüğü böldü. Cillası çıktı bana. Otlar değil mi? Dinası ben ten yem talaşı yaşattım.